Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi fayzli xonadonimiz zudlik bilan sotiladi. 4 sotixdan iborat. Videoni oxirigacha tomosha qiling, manzilini tushuntirib o'taman. Kiraverish qismimiz bu pastlik bo'lgani bilan 20 yildan beri uy egalari yashashar ekan, lekin hech qanaqa suvdan, yomg'irdan muammo bo'lmagan bir qavatli imorat ko'tarilgan va 4 sotix hovli joyi sotilmoqda. Ko'rib turganingizdek chiroyli daraxtlar ekilgan, yashil zonalari bor, hovlisi bor, bemalol ekin-tekin qilib foydalansa ham bo'ladi. Hurmatli obunachilar, orqa taraflarida kladovkalari bor, deraza romlari, eshiklari almashgan. Kiraverish eshigimiz bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, kirganimizda mana shunday chiroyli kattakon hollari bor va kirganimizda o'ng qo'lda umumiy o'ng qo'limizda kattalar yotoqxonasi qilib foydalanilmoqda va kirganimizda yana bitta xonamiz. Bu ham bitta yotoqxona qilib foydalanmoqda. Hurmatli obunachilar, xohlovchilar bu imoratni buzib tashab yangi qilishlari mumkin. Biznesmen akalarimiz uchun ham ajoyib variant bo'lmoqda. Xohlovchilar kirib bemalol yashashlari ham mumkin. Bu yoq mehmonxona qilib foydalanmoqda va bu yoqda o'tirib ovqatlanadigan joy qilingan. Hozirda bu taraflar uncha foydalanilmayapti. Va bu yoqda yana bitta xonamiz bor. Eski hammomning joyi, lekin foydalanishmayapti ekan va bu yoqda oshxona. Oshxonadan hovliga chiqsak ham bo'ladi. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Mana shu uyimiz zudlik bilan sotiladi. Hurmatli obunachilar, manzilni eslatib o'taman. Manzil Samarqand shahar, Ablosnoy banlisining shundoqqina orqa tarafi. Bu joyga 6-hammomning yo'li ham mo'ljal bo'la oladi. Hurmatli obunachilar, 4 sotixdan iborat bir etajli kirib bemalol yashashga tayyor xonadon. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 50 ming AQSh dollari. Yana ozroq savdosi bor. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib, uyimizni baraka qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, ulgurib qoling.